assalomu alaykum mening yurtim telekanalida odamlar orasida tok shousi assalomu alaykum bugun sizlar bilan bir oilaning hayotini buzayotgan bo'xton haqida gaplashamiz murojaat qilgan navbatdagi yurtdoshimiz samarqand viloyatidan saidazim aka e Abobakirov 33 yoshda 5 yil avval oila qurgan saidazim akaning e onasi va yaqinlari 3 yildan buyon uni turmush o'rtog'i bilan ajrashishga majburlashadi bugungi kunda saidazim va fozilaxon ikki nafar farzandning ota onasi hisoblanishadi va albatta ular demak oilasida bir birlarini ardo ardoqlashadi hurmat qilishadi va albatta sevishadi shunday ekan nima uchun aynan qaynonalari ya'ni saidazimning onalari va boshqa yaqinlari saidazim o'z ayollarning javobini berishlarini so'rashyapti albatta bu savol hammani o'ylantirayotgan bo'lishi tabiiy ushbu savolga javob olish uchun biz saidazimning oila a'zolarini ko'rsatuvimizga taklif etdik ammo ularning barchalari ishtirok etishdan bosh tortishdi rad etishdi shunday bo'lsada samarqand viloyatidagi muxbirimiz fozilaxonning qaynonalari bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'ldi manga qarang bu kelinbizani xonadonga kelgandan beri man bir roshnolik ko'rganim yo'q said azimjonimni boshini aylantirib olgan bilmayman o'qitib olganmi nima qilsa qilganki hech bir ko'zi ochilmayapti mahallada shuncha nomi chiqdi sharmanda bo'ldim uni dastida na bir to'yga bora olaman na bir mahallaga qo'shila olaman mani boshqa gapiradigan gapim yo'q balam. keling hozir demak masalaga yana ham oydinlik kiritish uchun mana shu yerga said azimni o'zlarini taklif qilsak marhamat qarshi olamiz assalomu alaykum uh, avvalambor tashrif buyurganingiz uchun rahmat aka saasizmi aka mana shu uh, gap so'zlar qayerdan bolalay boshladi tag tomiri qayerda bu voqea uch yil oldin boshlandi mana shu gap mana shu so'zlar mana uch yildan beri xonadonimda har kuniga mana shu narsa mana shu mavzuda har kuniga janjal to'polon uch yildan beri turmush o'rtog'im bilan halovatda yashay olganim yo'q to'g'risi mana shu gap chiqdiki mana shu g'urbat boshlandi sadama aka mana shu gap deganda nimani aytyapsiz biz hozir tushunmayapmizda m zaldagilar ham hayron bo'lib turishibdi yarim tunda hovlida itning vakillashidan uyqum buzilib hovliga chiqdim molxonaga qarab it tashlanayotgan edi nima gap ekan deb qiziqib borib ko'rdim qarasam molxonada odam o'tiribdi o'sha yigitni ushlab kopka surishtirdingizmi ochiqroq gapiring hozir <laughs> men to'g'risi bunaqa gaplarimni hozir bunaqa studiyaga kelib gapirib odamlar o'rtasida mana bu muammo qilmoqchi emasdim to'g'risi lekin mana shu gap so'z kelib chiqqandan beri men to'g'risi chidab olmadim kim edi u yigit u yigitni o'zi aslida taniysizmi bu yigitni taniyman lekin bu yigit bilan de... unchalak qalin bo'lmaganmiz qayerda qayerdasi qo'shni qishloqda yashaydi bu yigit uyingizdagilar mana shu voqeadan keyin nima uchun sizlarga ayolingizga bo'lgan munosabatlari o'zgardi endi nima deb tushuntirsam ekan mahallangizda mana shunaqa oilangiz to'g'risida turmush o'rtog'im to'g'risida noto'g'ri gap so'z chiqib ketdi mani xonadonimga farhod kirib meni xotinimga tegajonlik qilib yuribdi degan gap so'z chiqib ketdi farhod kim o'sha yigit farhod o'sha yigitni ismi farhod qo'shni qishloqda turadigan men xonadonimga tushgan o'sha molxonada ushlab olgan bolani ismi farhod taxmin yo'qda nimaga asoslanib bunaqa deyish mumkin emas chunki odamlar gap so'z qilishiga ham nimadir sabab bo'lgan bo'lishi mumkin aytmoqchisizki said azim aka hozir nimanidir yashiryaptilar to'g'rimi shunaqami men yashiradigan hech qanaqa gap gapirish niyatim ham yo'q и birovni ustidan buxton qilayotganim ham yo'q и birovga tuhmat qilib unaqa inson emasman hayotimga birovga tuhmat qilgan odam emasman to'g'risi bilasizmi haligi gapiz chala qoldida nimaga kelding hovlimga nima qilib yuribsan mani hovlimda deb savol berdim nima deb javob berdi shuni aytib keting men farhoddan so'radim nima maqsadda yarim tunda soat ikki yarim uchda meni xonadonimda molxonada o'tiribsan u bola aytdi manga gapirdi qarzdor ekan qarzi bor ekan odamlardan qarzi bor ekan maqsadi kelib meni molxonamdagi molni olib bozorga olib chiqib sotib o'shani pulini qarzini qutulish niyatida kelgan mana shunaqa deb menga tushuntirdi yalinib yo yig'ladi to'g'risi erkak kishi yig'lasa meni oldimdan tiz cho'kib yig'lasa endi erkak kishiman to'g'ri tushundim erkakni boshida bo'ladiku bunaqa voqealar to'g'rimi o'g'irlikka uyizga tushibdi nima uchun ichki ishlar <laughs> xodimlaridan u chaqirmadingiz yoki bo'lmasam nima uchun mahalla kuyi mahallani o'sha vakillaridan chaqirmadingiz a bunaqa holat bo'lgandan keyin baribir qanaqadir chora ko'rish kerakku manimcha haqiqatdan ham bu yerda ukamiz shu yarim kechasi uyga tushgan bo'lgan nima niyatda tushganini bilmaysizku to'g'rimi shu zahoti ichki ishlar organ xodimlarini chaqirish kerak edi kerakli hujjatlarni to'plashib ichki ishlar organlarida o'sha yigitmi o'sha shaxs bilan o'sha ichki ishlar organiga olib borib so'roq qilib maqsadi aniq bo'lardi u endi u yalindi yoki bo'lmasa yig'ladi u bilan gap bo'lmaydi bo'lmaydiu artistlik qilishi mumkin o'sha vaziyatdan chiqib ketish uchun to'g'rimi shuning uchun olib borib ni topshirish kerak edi uni topshirib unga qonuniy chora ko'rish kerak to'g'ri to'g'ri bu narsani to'g'ri tushunib turma hozir endi to'g'ri tushunganim o'zi kech bo'lgan bu hozir endi o'sha vaziyatda odamgarchilik endi biz o'zbek xalqimizda unaqa gap so'z degan narsalar ayollarga xos to'g'risi mujmanlik tomoni shunda bo'lyaptiku qanaqa qilib bu xabar bu voqea qanaqa qilib mahalla ko'yga tarqab ketdi va bu isnodli gapni ota onangiz ko'tara olmay hozir muammoga aylangan men tabiatim shunaqa odamman odamzodga ishonadiman chunki o'zim birovga bir yomon niyatda boqadigan odam emasman to'g'risi u yigitni men xuddi o'zimga o'xshagan bir odam deb qabul qildim to'g'risi to'g'ri tushuntirgani chunki manda ham ota ona bor o'shanaqa vaziyatga tushib qolsam mabodoki bironta tasafrulla aka unaqa ish qilmaganman hech qachon qilmang ham mana shunaqa vaziyat bo'lib qoldi o'sha iltimos deb yig'lab tiz cho'kib gapirayotganda to'g'risi meni ham ko'zlarimga yosh keldi men o'ylamadim bunaqangi gaplarni chiqarib ertaga mana shu bitta arzimagan gapi bolalab bolalab butun qo'ni qo'shni qolib mana shu sahnaga kelib turaman deb o'ylamaganman ona farzandiga qanaqa yorni ma'qul ko'radi yaxshi yor bo'lsin <türüyor> de deydi to'g'rimi erta kelajakda farzandim baxtli saodatli hayot kechirsin deydi mana shu bolalarini mani onamni nabiralarini tarbiyalayotgan ona yaxshi ayol bo'lsin deb o'ylaydi to'g'rimi hozir meni onam mahalla kuyidagi qo'ni qo'shnilardan eshitgan gaplarni qabul qilib meni gaplarimga hozir quloq solmayapti bitta yolg'onni deb to'g'risi bu yolg'onni bitta o'zim bilaman chunki men xotinim ham bo'lmagan u joyda qo'ni qo'shnim ham bo'lmagan mahalla uyim ham bo'lmagan hech kim bo'lmagan o'sha narsani isbotlab bera olmayman o'shaning uchun mana shu studiyaga keldim to'g'risi kechirasiz aka men aytmoqchi edim odam uyizga kelyaptida mana shunaqa endi bu narsa o'g'irlamoqchi bo'lyaptida aktyor rolida o'ynab sizga akajon man shunaqaman to'g'ri tushuning deb hammasiga ketaversa shunaqa qo'yavererasizmi hammaga ishonmay yurolmaysiz to'g'rimi kimgadir ham ishonish kerak odamzod hayot bir tekisdan yaratilmagan deb o'ylayman o'zimni fikrim endi hozir siz aytgan gapingiz ham to'g'ri bir tomondan odamzod sal ogohroq bo'lishi kerak demoqchisiz ha o'sha xulosaga kelganman hozir afsus qilaman o'sha vaqtida militsioner xodimlarini chaqirmaganimga ge, mahalla kuyimda hech bo'lmaganda qo'shnimni chaqirib mana shunaqa voqea bo'ldi deb dalil qilmaganman to'g'risi meni xatoyim bo'lgan mana shu narsa said azim akani men 100% foiz to'g'ri tushundim nimaga chunki xuddi shunday voqea bizning tumanda ham bo'ldi 15 yillik ro'zg'or majbur bo'ldi shu tuhmatni orqasidan ajrashib ketishki, er xotin shu odamlarni gap so'zi uni ham xuddi onasi shunaqa egovlagan -e farzandini bo'ldi voz kech farzandlar katta bo'lib qolgan 15 yillik ro'zg'or o'z o'zidan lekin mana shunday vaziyat yuzaga keldi endi qarangki u inson ikkinchi marta ro'zg'or qurdi yana boshqasi bilan lekin ikkinchi ro'zg'origa umuman ko'ng yo'q hali ham o'zini xotinini yaxshi ko'radi va ishonadi xotini unga xiyonat qilmaganiga lekin ming afsuski u ham xuddi shunday saida azima akaga o'xshab kamida bir yil onasini shu ajrashasan men mahalla ko'yda yuzim qora bo'lyapti senga shunaqa tarbiya berganmidim degan gap so'zlarni orqasidan mana shu narsalarni qurboniga aylandi o'zi umuman mana shunaqangi tuhmatlarni mana shunaqangi bo'xtonlarni deb oilani ajralishi qanchalik to'g'ri yoki bo'lmasam hozir bu yerda mana er xotiniga ishonadi xotin eriga ishonadi lekin uchinchi shaxs ya'ni qaynona o'rtaga tushib oilani buzish niyatida yaqinlar mana yuz o'girishgan said azim akani oilasidan umuman bordi keldi qilmay qo'yganmiz dedingiz manga qo'ng'iroq qilganizda mana shu qanchalik to'g'ri nima uchun biz bugun oilani asrashga emas balki o'sha kimgadir ishonishga intilyapmiz ming afsuski shu bitta qusurli tomonimiz bor u ham bo'lsa nima ko'proq yolg'onga ishonishga moyilligimiz kuchlida bizda и yana keyin bitta narsa ko'pchilikni fikri bilan ish qilamiz ming afsuski qaynonalarda shunaqa narsa shakllanib qolganki ko'chaga chiqdimi ikkita dugonasini fikridan kelib chiqib hatto yaxshi kelindan ham kelib ayb topib ko'chaga chiqib maqtanadigan qaynonalar ham borda men kelinimni mana shunaqa aybini topib bugun rosa boplab urushdim deb bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerak bu vaziyatda er xotin bir biriga ishonyaptimi ishonch bekordan kelib chiqmaydi tushunmoq bor joyda ishonmoq bor deyiladi ya'ni bir birini shuncha payt tushunishganmi demak shuning uchun ham ishonch paydo bo'lgan o'rtalarida shuning uchun ham 3 yildan beri saaachiab kelishyapti ona agar bo'xton qilib tuhmat qilib farzandiga xotini bilan ajrashishni talab qilsa ham bu ham qaysidir ma'noda gunoh sanalarkan chunki farzandlar u yerda yetim hisoblanadi va bitta ojiza ayol baxtsiz bo'lishi kelib chiqyapti va shuning uchun ham bugungi kunda biz oilalarni nima uchun jipslashtirishga harakat qilyapmiz biz jamiyatni davom ettirmoqchimiz kelajak avlodni yana ham mustahkam yashashini yaratmoqchimizda lekin ming afsuski qaysidir onalarni ozgina bo'lsada boshqa bir insonlarni fikridan kelib chiqib va albatta salbiy fikriga ergashishini oqibatida ajrimlar sonini ko'payayotgani va qaysidir ma'noda mana said azizm aka qanchalik hayot tashvishlari aziyat chekkanini mana bugun guvohi bo'lib turibmiz endi hozir bu opamizni fikridan kelib chiqib aytadigan bo'lsak hozir saidabz azim akani tushunib ham hozir jim turib ham bo'lmaydida biror bir yechim qilish kerak edi saidabza azim akani o'zlari misol uchun ota onasiga tushuntirish kerak edi yo men buni chiroyli tushunaman buni yaxshi ko'raman haqiqatdan oramizdan unaqa gumon fikrlar o'tmaydi hech qachon deb keyin ham o'g'rini keling savolga javob olaylik tushuntirganmisiz bu mavzuda juda ko'p mana uch yildirki har kuniga yuz bor ming bor gapiriladigan gap, gap. bu mahalla kuyda bu tarqalgan gapni to'g'risi elni og'ziga elak tutib bo'lmaydi degan gap bor xalqimizda har kuniga mana shu narsamiz nima deydi gap bolalab bolalab bolala, ko'payib har xil qo'shimchalar qo'shilib nima deydi onamni qulog'iga yetib keladi yoki qo'sni qo'shnimizniki hamma xotinimga yoki menga mana shu gaplar yetib kelib oilamizda to'g'risi har kuniga janjal mana shu o'g'irlik xiyonat tuhmat ishonchsizlik va hokazo bular hammasi jinoyat hisoblanadi bilasizmi mana hozirgi yigit suhbat davomida gapirib beryaptilar man ayolimga ishonaman ayolim bu ishni qilmagan degan so'zni bir necha bor takrorlardi undan tashqari nega endi mahalla ko'y yaqinlar yori birodar bu masalani muhokama qilish kerak vaholanki asosiy guvoh er bo'lib turgan paytda bizni diniy qadriyatlarimizda bir narsa borki xiyonat masalasi eng og'ir jinoyat masala hisoblanadi bu xiyonatni agar turmush o'rtoqlar bir biriga xiyonat qiladigan bo'lsa ular uchun og'ir jazolar belgilangan endi ana shu xiyonatni tuhmat qiladiganlar uchun ham shunday jazo belgilangan bu xiyonatni tuhmatini ya'ni guvohlar ishtirokida bir emas to'rtta guvoh birdek guvohligi ishtirokida bo'yniga qo'yish kerak bu oila masalasi oilani tanazzuli masalasi bo'lyapti bu yerda oila uchun nafaqat er xotin oila a'zolari qolaversa mahalla mahallako'y yurt masul majbur bo'lyapmiz shuni endi bir juda bir nozik bo'lgan masalani ya'ni saiddazimni va u kishini ayollarini obro'sini himoya qiladigan e, yoki jamiyatga bir qanaqadir boshqacha talqin qiladigan masala emas farzandlarni ham obro'si farzandlarni ham kelajagi bilan bog'liq masala <laughs> sizga men bitta eng chiroyli maslahatim siz shu ketishda shu ishonishda işte davom eting chunki siz bitta ojizani sha'nini himoya qilyapsiz -e mayli sizga hamma qarshi tursin siz kimgadir isbotlag mayli o'sha hududdagi insonlarga shu siz haqiqatni ochib ber lekin tepada haqiqatni ko'rib turadigan zot bor qachondir vaqt hamma narsaga ham davo ham shifo deyishgan va payti kelib insonlar bu narsani tushunib yetishadi siz faqat oilangizni saqlab qolmayapsiz ikkita farzandingizni taqdiri uchun ham jon kuydiryapsiz bu yerda nima uchun o'sha voqeadan so'ng uch yil oldin mahallada farhod o'g'ri ekan o'g'rilikka tushibdi degan gap so'z tarqalmadiyu saidasimning turmush o'rtog'i yengil tabiat ekan degan gap so'z tarqaldi man shu narsani tushunmayapman yana bitta bularga nima nimada qo'shimcha savol siz o'sha odam bilan mana shunaqa gap tarqalganda jim o'tirmagan bo'lsangiz kerak borib ko'rishdingizmi mundoq bir yo bir qo'ng'iroqlashgandirsiz chunki hozir juda g'alatida sizni xotiningiz ustidan kimdir bo'xton qilyapti tuhmat qilyapti lekin sizda hech qanaqangi bir qayta javob yo'qda bunaqa gap so'zga har bir yigit kishini javobi bo'ladi mana erkakman deb yuribdiki yuragida de or nomusi g'ururi bor odam bu narsani eshitib jimgina o'tirib turmaydi men u yigit bilan gaplashganman o'sha şey yigitga yana bir marta aytdim sen o'sha şey gapni chiqarib o'sha yigitni şey to'g'risi men bo'g'izlab o'ldirib qo'yishimga bir bahaya qoldi o'sha şey yigit aytdi akajon men hech qanaqa unaqa gap qilmadim degan gaplarni gapirdi to'g'risi shu narsani shu o'sha joyda yopdi yopdi qilmoqchi edim to'g'risi avvalambor bu yerda ozgina o'zboshimchalik bilan ish tutib umuman chugallashib ketishiga sababchi bo'lgansiza bu yerda o'zingizni ham ozgina aybingiz bor bu bir yil ikki yil uch yildan keyin emas tez orada gap tarqalgan m tushunishim bo'yicha o'shandan keyin siz uni uyiga bordim deyapsiz to'g'rimi borgandan keyin yana o'zaro gaplashgansiz keyin yana shu majbur bo'libdi shunaqa shunaqa gap gapirishga deb yana ig'vo gaplar tarqalib ketdi deb ana o'sha paytda ham ayni shu paytda ham ichki ishlar organlariga borib ariza bilan murojaat qilib birinchi safar <laughs> kechirgandim lekin mana bunaqa o'zim ahvolga tushdim bu yerda bitta oilani ajrashishiga olib kelyapti shuning uchun ichki ishlar organiga <laughs> ariza bilan murojaat qilganingizda joyida ish ochilar edi surishtiruv olib borilar edi kimni nima aybi borligi isbotlanar edi u shu uyga nima maqsadda kelganligi oydin bo'lar edi agar haqiqatdan jinoyat qilish maqsadida kelganda unga nisbatan jinoiy javobgarlik ochilardi jinoiy javobgarlik tortilardi va shu mahallada ana shu farhod dedinizmi ismini shunga nisbatan ish qo'zg'atilganligi to'g'risida sizni uyingizga o'g'irlikka tushganligi to'g'risida gap tarqalar edi chunki haqiqat tarqalardi hozir huquq tartibot idoralariga murojaat qilishlari mumkinmi vaholanki oradan uch yil o'tib ketganku haqiqat ro'yobga chiqarish uchun murojaat qilsangiz bo'ladi farhodni chaqirishadi o'zidan suhbatlashishadi tushuntirish xati olishadi u tepasida ogohlantiriladi tushuntirish xati olinayotganda o'zbekiston respublikasini jinoyat kodeksini ikki yuz o'ttiz yetti ikki yuz o'ttiz sakkizinchi moddalari bor ya'ni yolg'on ko'rsatma berish shu bo'yicha ogohlantirilib to'g'ri ko'rsatma beradi shuni oxir siz bilan gaplashadi turmush o'rtog'ingiz bilan onangiz bilan gaplashishadi masala ko'ndalang qo'yiladi ana shunda oxiri bir yechimga kelinadida qonuniy qaror qabul qilishadi fuqarolik ishlari bo'yicha sudga yashash joyingiz bo'yicha siz shan qadr qimmatigizni obro'yingizni oilangizni obro'yingizni himoya qilishingiz bo'yicha bemalol sudga davo davoingiz bilan murojaat qilishingiz mumkin siz ham moddiy ham ma'naviy o'zingizni talablaringizni qondirib olishingiz mumkin shu huquqlar huquqingizdan bemalol ham siz ham ayolingiz foydalanishingiz mumkin chunki shaxsiy hayotingiz oilaviy hayotingiz daxlsiz bo'lib hisoblanadi rahmat muqaddas menimcha agar mana shu tavsiyalarga rioya qilinsada haqiqatdan ham oqlansa o'sha bo'xton ekanligi isbotlansa balki yana qaysidir qisman qarindosh urug' aymoq tanish bilishlari asl haqiqatdan xabardor bo'lardilar lekin bugun bizda yana bir imkoniyat bor tok shouimiz orqali ham mana shu muammoni joyida hal etish chunki bizning tok shouimizda farhodning o'zlari ham ishtirok etyaptilar parda orqasida o'tirib hamma gap so'zlarimizni tingladingiz o'zingiz nima deysiz asl haqiqat birinchi savolni men bersam maylimi e menga qara o'tirib olib sini ham bir ona tuqqanmie o'tirib gapiravering o'tirib gapiravering tinchlanib oling o'zingiz gapirib bering qisqa lo'nda ochig'i bunaqa vaziyatda sahnaga chiqishni hech kimga ravo ko'rmayman lekin hozir <gülüşmeler> siz chaqirib turib parda ortida o'tirib eshitdim meni bu yerga chiqishim yoki bir o'zimni qanaqadir bir ohlashim uchun mikrofon yaqinroq ushlang eshitilmayapti qanaqadir bir o'zimni ohlashim uchun hech qanaqa bir vaziyatim yo'q tan olasizmi mana hozir saidazim aka bizarga manimcha bir soatga yaqin vaqtdan vaqtdab siz o'g'irlikka tushganingizni siz mana shu <laughs> butun bir e, man olduk, olduk, sizi, mana auditoriya oldida qolaversa tomoshabinlarni oldida tan olasizmi bitta oila sizni mana shu o'g'iika o'g'irlikka tushganim rost lekin men bir kishini oilasini buzaman degan maqsadim bo'lmagan men hech kimni oilini buzis niyatim yo'q bu sizdan sizdnq yo'q bu tuhmat yo boshqa narsada emas birinchi navbatda senga nima dedim kimga gapirgan bo'lsang o'shanga borib to'g'ri tushuni gapirdimmi men aybimni tan oldim sizga o'sha vaqtda anglashmovchilik yo' boshqa vaziyat uchun sizdan uzr so'radim boshqa pushaymonligimni bildirdim mahalla kuyida saidaini ayoli haqida yomon gap yurgani ham borku nima uchun shuncha yildan beri afsuslanayotgan ekan sizdan uzr so'ragan ekansiz nima uchun mahallada gap tarqatmadingiz man yolg'on gapirgan edim deb o'sha odamni o'ziga borib aytinglar o'sha odamni o'ziga borib ayt o'sha odamni o'ziga ko'rdim uchrashdim shunaqa bir hazil nima bo'ldi hazil bo'lgandir degan bo'lsam bu hozir birovni hayoti hazilmi sizga men ayol kishini hayti men qaytarib aytaman men bu kishini ro'zg'orini buzaman degan yani, vaziyat tan olaman o'g'irlikka qo'l urishga majbur bo'ldim farhod siz avvalambor <laughs> yigit kishini sha'niga nomiga arzimaydigan bir ishni qilgansiz umuman yaramas ishni qilgansizda yana bugun saidazimga qarab baqirishlaringizni qarang sizchi bir ayol sha'nini oilani sha'nini farzandlarni shunchalik bir sha'niga dog' tushirgansizki avvalambor o'ziz mana o'g'rilikka tushganingizni tan olib turibsiz ikkinchidan endi bunday bo'hton gaplarni tarqatishga qanday jur'at qildingiz nima uchun mana shu holatni birovni shanini qoralash orqali o'zingizni oqlab oldingiz boshqa bahona qilsangiz ham bo'lardi to'g'ri o'sha kuni haqiqatda oxirgi variantim men payshanba kungacha payshanba kuni kechqurungcha pul topishim kerak bir joydan sado kelmadi keyin majbur bo'ldim shu jinoyatga qo'l urishga haqatda o'g'irlikka qo'l urdim u akamni o'zi sadazmi akani nima nimaga hurmat qildingiz ko'chada bir ikkita tanishlarim ko'rdida ha qayerdan ketda xuddi hazil qilgandek bo'ldi ha o'g'irlik yaxshi bo'ldimi dedi xuddi men o'g'ir o'g'riga bu men o'yladim u nahot odamlar bildi o'zi meni o'g'irligimni qo'l urganimda shuncha tez nima bo'ldimi deb shunchaki tezlikda miyamga kelgan fikr bir hazil hazillan ha xotini chaqirdi shu oldin chiqib ketyapman degan gapi u hech qanaqa men bir u gapni uzun bo'lib ketishini men sizni oilangizni buzish uchun maqsad qilganima shunchaki man haqiqiy o'zi unaqa gapa sizni birgina o'ylamasdan gapirgan gapingiz hozir mana bitta oilani tanazzulga olib kelib o'tiribdi farhod qarangda tog'ni uzsa talqon qiladigan kuchingiz bor masalani boshqa tomonga qarang sizni uyingizga o'g'ri tushsada mana shu saidazm tushsada sizni xotiningizga shunaqa tuhmat qilsa ayolingizga tuhmat qilsa qanaqa qilib ko'tarardingiz keyin sizchi mahalla ko'yga qo'shilib yurmagan odamga o'xshayapsiz mahalla ko'yga qo'shilib yurgan odam kattalarni maslahatini olib yurgan odam bunaqa tor ma'noda o'ylamaydi o'g'illik qilaman pul topaman beraman hozir bu oilada bilasizmi butun oilani zaharlagan farzandlarni ahvoli qanaqa qaynonasiga ham oson tutmayman xotiniga ham oson tutmayman o'ziga ham oson tutmayman bilasizmi psixologiчeskiy nevroz stress holati bunaqa oilada bola katta bo'layotgan bolalargachi tormoz bola bo'lib qoladi odamo bo'lib qoladi moh yo'qmi suv yo'qmi e, suv berib yuboringlar jahongir aka ko'zingizga saida azim akani o'sha sigirimi ho'kizimi ko'rinibdi lekin nimaga saida azim akani o'zi ko'rinmadimi bir borib mobodo shunchalik o'g'rlikka tushishga qaror qilibsiz balki yordam so'raganingizda o'sha sigirni sizni farzandingiz uchun sotib bergan bo'lardi mahallada siz nima deyapsiz shunaqa bag'ri keng insonlar borki sizni sharoitingizni yuz foizi tushunib chin ko'ngildan yordam beradigan siz hozir aytayotgan gapingizdan demak kimdir agar stress holatga tushib qolsa bemalol kimnidir uyiga borib o'g'irlik qilib yana chiqib ketayotganini tepa qilib xotini chaqiruvdi shunga bir kelib ketdimda degan gapingizni qilib bunaqa vaziyatga tushmangizlarku lekin farzandingiz kasal bo'lib qolsa dotirxonaga borasizmi mahallaga borasizmi qayerga borasiz muqaddas islom dinimizda shunday hadis sharif bor a qotillikdan ham battarroq deyilgan bu hadisdan ko'rinadiki er xotin orasiga nifoq solish fitna solish qotillikdan ham battarroq sanaladi deyilyapti siz birovni uyga kirib o'g'rilik qilishga uyalmadizu tashqariga chiqib fitna solishga qanday jur'at qildingiz yuqorida men eshitganimda qaynonasi yashagani qo'ymayapti degan gapni eshitganimda men boshqacha fikrda edimda hozir <laughs> ana shu ayoldan <laughs> ana shu onadan bu kishini ayollaridan siz mana shu televideniya orqali xalqdan yurtdan kechirim so'rashigiz kerak odatda o'g'irlikka tushadigan o'g'rilar <laughs> yolg'iz <laughs> yashaydigan yoki <laughs> bo'lmasa o'sha yoshi <laughs> o'tib qolgan chol kampirlarni uyiga ko'proq o'shanaqa xonadonga o'g'irlikka tushishadi nima endi aynan sizni qo'shni qishloqdan buyoqqa bularni uyiga yetaklab keldi men chiqib o'zimi mahallam yo bo'lmasa bu kishi bilan uyimni orasi piyoda borsa bo'ladigan yo'l xuddi shunday bu kishini chorshanba kuni kechqurun borganman payshanba kuni tong saharda mol bozor boshlanadi o'ylaganim uydan olib chiqib uni nima deydi shu molni yo'qotishga qulay bo'lishi uchun mahallani ichida ko'cha ko'yda sudrab yetaklab yurmaslik uchun tong sahar olib chiqib sotmoqchi edim siz shunaqa hozir erkin gapiryapsizki xuddi sizga farqi yo'q jinoyat va jazo degan tushunchalar bor sizni xatti harakatlaringizda o'zingiz tan olib turibsiz jinoyat alomatlari mavjud sizni xatti harakatlaringizda qonun nuqtai nazaridan gaplashganimizda o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqizinchi moddasi ya'ni o'g'rilik lekin sizni bu holatda ma'lum bir sabablarga ko'ra o'zizga bog'liq bo'lmagan holda jinoyat yakuniga yetmay qolgan shuning uchun man bitta narsani aytaman bular shu kuni ariza yozmagan bo'lsalar bu shahar bedarvoza emas holat bo'yicha jinoit ish qo'zg'atiladi qonun doirasida ko'rib chiqiladi buni o'zimiz ham nazoratga olamiz saidazim akam qo'ldan keladigan bo'lsa meni shu qilgan ishi uchun xalqni oldida yuzini yerga qaratgan bo'lsam mana men shu xalqni oldida mana yani shu sizni mahallani oldida sizni bir nomingiz yomon nom bilan chiqqan bo'lsa men butun yurtimizni yani oldida mana shu qilgan nafaqat saidazimni oldida sizdan uzr so'ramoqchiman said azimni ota onasidan ayollaridan ulardan ham uzr so'rashingiz kerak faqat bulardan emas marhamat farhod agar joyiz bo'ladigan bo'lsa men haqiqatdan ham mana shu ishga o'g'irlik ishiga qo'l urganman haqiqatda bir o'zim bilmagan ravishda sizni sha'ningizga sizni oilangizga putur yetkazadigan har xil bo'xton yolg'on gaplarni gapirganman aybimni tan olaman sizni onangizni oldida ham xolamni oldida ham men aytishim mumkin bu kishini ayolini men o'zimni bir kenay mangamdek ko'raman hech qanaqa bir yomon ko'z bilan qaragan yo bir mahallada bir yomon gap eshitmaganman bu kishini ayoli haqida men shu xatoga qo'ldirganim uchun uzr so'rayman sizdan agar qo'lingizdan kelsa meni kechiring men pushaymonman o'zi hozir farhod akani uzrlarini guvohi bo'ldik и yana bitta narsa mana shu televideniya orqali mana shu farhod akani yolg'on gapini davom ettiruvchi g'iybatchilarga tuhmat qiladiganlarga bo'xton qiladigan insonlarga ham nisbatan shuni aytmoqchiman hozir mana yurtimizda muborak ro'za ramazon oyi bu oyda mana shunday g'iybat gap so'zlarni qaysidir ma'noda kamaytirish balki farhod akani mana shu uzrdan kelib chiqib xulosa chiqarib va said azim akani oilasi haqidagi fikrlarini ijobiy tomonga o'zgartirsalar va aksincha endi bundan buyog'iga yaxshi gap tarqatib ha o'lsin mana shu farhod yolg'on gapirgan ekan biz o'sha aldovlariga ishongan ekanmiz o'zi aslida o'sha kuni o'sha ayol murg'ak bolasini bag'riga bosib yotgan ekan degan ijobiy fikrlarni aytishsa men juda judayam xursand bo'lardim akamni oilasi tiklanishi uchun har bitta uyga kirib aytib chiqaman kerak bo'lsa bu odamlar orasida tok olsa edi o'zingizni va yaqinlaringizni asrang o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan bizga albatta murojaat eting ko'rishguncha